Millar dasturi ijodkorlari chuqur sanaymiz hashtag orqali respublikamizdagi ta'mirtalab chuqurlar muammosini yoritishda davom etamiz. Bizning navbatdagi manzilimiz Yashnobod tumani uysozlar hamda quruvchilar ko'chasida joylashgan ta'mirtalab yo'llar. Necha yildan beri bu yo'llar qaysi ahvolda? Bu mana beton qo'yilgan bo'ldi. Bizga misol uchun har benzinimizdan, gazimizdan komissionni olib qolinadi. Dorojniy fond degan narsa borki, mana dorojniy fondda ahvolini sizlar ko'ryapsizlar. Birinchi marta kelgan shoferlar qaytib bu panelinga kelmaydi-da. Eh, chuqurlar. Siz ko'rib turgan mana bu avtomobilning ehtiyot qismi mana shu chuqurlar sabab hozirgina tushib qoldi. Bu yo'ldan 20 marta qatnab o'taman. Ertalabdan kechgacha. Yo'llarimiz mana bunaqa juda ham bir qarovsiz. Bir haftada 2 marta remontga kirmasak bo'lmaydi. Ilojisi yo'q bunaqa yo'llarda. Ochig'ini aytsam, bu yo'llardan harakatlanish juda ham qiyin ekan. Avtobus ichida odam chayqalib, manzilga ham juda ham kech yetib borar ekan. Agar yodingizda bo'lsa, Yashnobod tumanidagi xuddi shu ko'chalar haqida yoz mavsumida lavha tayyorlab efirga uzatgan edik. Mutasaddilarning va'dalari esingizdami? Ichki ishlar yakunlanganidan so'ng Farg'ona yo'lidan boshlab betonkaga qachon kesishmasiga qachon yangi asfalt qoplama yotqizilmoqda. Ular bizga shunday deb va'da berishgan edi, lekin natijasini esa o'zingiz ko'rib turibsiz. Xo'sh, ushbu holatga Yashnobod tuman hokimligi tegishli mutasaddilar qanday izoh berishadi? Именно shu ikki katta ko'chamiz uchun bizga hokimiyat tomonidan Baxtiyor Turganbayev boshliqlarida o'sha 3.5 milliard pul ajratildi. Quruvchi aniqlangan 14 fevral kunidan u yerda katta qurilishlar boshlanadi. Ko'rsatuvimiz orqali yoz mavsumida ham kelib, aynan shu ko'chadagi murojaatni o'rgangan edi. Bizga mutasaddilar va'da berishgan edi. Tez orada bartaraf etiladi, yo'llar ta'mirlanadi deb. Nimaga ulgurolmay qolganimiz, u yerda issiqlik turbalarini almashtirildi. Endi chunki hozir asfalt qilib qo'yganimizdan keyin yana kesib, yana teshadigan bo'lsa, bilasiz, yana aholi tomonidan e'tirozlar bildiriladi. Agarda sizda ham yillar davomida yechimi topilmayotgan muammolar bo'lsa, Millar dasturining quyidagi manzillariga murojaat qiling. Ushbu muammoni ham Millar o'z nazoratiga oladi va biz bu mavzuga yana qaytamiz.